Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar berildi. Qo'g'ansimni ham shayman, men qaydalanmayman. Ben Möşren'in teyge okurup bu işte. Hudutlarda o'tkazilayotgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Lekin bu trotuar deb hisoblanmasa, fuqarolar xavfsizligi uchun. Joriy yilning o'tgan davrida respublikamiz hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalari bo'yicha batafsil izoh. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi sonida tanishtirib o'tamiz. Dastlab ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabat beramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijon bedarvoza qoldimi? Sarlahasi ostida tarqalgan video shov-shuvga sabab bo'ldi. Tasvirda ko'rib turgan Andijon shahar Yorboshi mahallasi Nayman ko'chasi bo'ylab guruh bo'lib harakatlangan haydovchilar va avtomashinadan tanalarini chiqarib harakatlangan yo'lovchilar Andijon viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan aniqlanib, Spark, Cobalt va Lacetti rusumli transport vositalari haydovchilarining har biriga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari, ya'ni 990 ming so'm jarima jazosi qo'llanildi. Mashinamda guruh-guruh bo'lib harakatlandik. Aybimizdan pushaymonman. 6 nafar yo'lovchilarga esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi 4-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari, ya'ni 330 ming so'm jarima jazosi qo'llanildi. Ijtimoiy tarmoqlarda kim bo'ldi ekan bu erkatoylar sarlavhasi bilan tarqalgan mazkur video ko'plab muhokamalarga sababchi bo'ldi. Turganingizdek, Nexia 2 rusumli transport vositasi haydovchisi qoidalarni mensimasdan transport vositasini piyodalar yo'lagidan yurgizib harakatlangan bo'lsa, bu ham yetmagandek, qoida buzar haydovchilar Nexia 2 hamda Malibu 2 rusumli transport vositalariga tovush chiqaruvchi va yorituvchi maxsus qurilmalarni o'rnatib harakatlangan. Rishton tumanida sodir bo'lgan mazkur holat Farg'ona viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, Malibu 2 rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismi bilan, Nexia 2 rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismi hamda 128-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar tegishli sud organiga yuborildi. Men xato qildim, yoshlik qildim. Qayta bu ishni qilmayman, pushaymonman. Qilgan ishimizni afsusdamiz, yoshlik qilganmiz. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur video shov-shuvga sabab bo'ldi. Joriy yilning 15-aprel kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Mo'ynoq tumanining Qazaqdaryo mahallasi ichki yo'lida Lacetti rusumli transport vositalari to'y korteji uyushtirib, guruh bo'lib harakatlanib, transport vositasini turli manyovrlar bilan o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ygan holda boshqarganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan haydovchilarning har biriga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari, ya'ni 990 ming so'm jarima jazosi qo'llanilib, avtomashinalar vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Transport vositalaridan tanalarini chiqarib harakatlangan yo'lovchilarning shaxsiga aniqlik kiritilib, hozirda javobgarlik masalasi hal etilmoqda.
Осы жылы 2023 жылдың 15 апрель күні Нөкіс қаласынан Қазақтарья қаласына той сөйлінде әрекетленіп, жол бойында дрифт істеп, машиналарын Шәреме майданшасына қойып, әкімшілік баяндама толтырылды. Жарам ілтимас менен той сөйліне шықтық. Сол күн жерде енді машиналар өзара не қылып, маған жол бермей, дүк не қасын, соң арасында дүксіп қалды машиналар менен. Қылғансым деп шаймам, енді қайталанбайды. İctimai tarmoqlarda labo rusumli transport vositasi haydovchisining qoida buzarligi tarmoq foydalanuvchilarining e'tirozlariga sababchi bo'ldi. Joriy yilning 16-may kuni Toshkent viloyati Qibray tumanidagi 4-chi umumta'lim maktabi oldida labo rusumli transport vositasi haydovchisi svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmasdan harakatlanganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-prim.4 moddasi 2-chi qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaga hisoblash miqdori 2 barobar miqdorda, ya'ni 660 000 so'm jarima jazosi qo'llanildi. Ijtimoiy tarmoqlarda IIBga qarashli mashina avariya keltirib chiqardi sarlavhasi bilan tarqalgan video yuzasidan munosabat beramiz. Joriy yilning 14-may kuni soat 17:08larda Andijon viloyati Andijon tumani Zavroq mahalla fuqarolar yig'ini hududida Andijon viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 6-safarbarlik guruhi inspektori xizmat vaqtida xizmat avtomashinasida oxirgi zarurat tufayli ko'k va qizil rangli mayoqchalarni yoqqan holda yo'lni qatnov qismidan orqaga qayrilib olish harakatini amalga oshirayotgan vaqtda yo'lning qarama-qarshi tomonidan harakatlanib kelayotgan haydovchi boshqaruvidagi Spark rusumli transport vositasi bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada har ikkala transport vositasi texnik shikastlangan, tan jarohati olganlar yo'q. Hozirda sodir etilgan yo'l transport hodisasi yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilayotganligini, yo'l patrul xizmati inspektoriga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlanganligini ma'lum qilamiz. Namanganda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining qonuniy talablarini bajarmagan ushbu haydovchi o'zining xurmacha qiliqlari bilan ijtimoiy tarmoqlarda qo'shtirnoq ichida mashhur bo'lmoqchi bo'ldi. Videoga olsinlar. Mana mashinani tagiga o'kirib qo'yishdim meni. Hammalari. Zamonaliyligi chiqib, charvan deb ketdi. Joriy yilning 14-may kuni soat 18:30larda Namangan shahar Islom Karimov ko'chasidan harakatlanib ketayotgan Nexia rusumli transport vositasi yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarga yo'l bermay, harakatlanayotgan vaqtda shu hududda xizmatga biriktirilgan yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy to'xtash ishorasiga bo'ysunmay, harakatni davom ettirgan. Shundan so'ng transport vositasiga majburiy to'xtatish chorasi qo'llanilib, haydovchiga nisbatan ushbu holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan hamda avtomashina jarima maydoniga joylashtirilgan. Haydovchi esa javobgarlikdan qochish hamda yo'l patrul xizmati va post patrul xizmati xodimlariga nisbatan omma oldida salbiy fikrlar uyg'otish maqsadida yo'l chetida to'xtab turgan Nexia rusumli transport vositasining tagiga yotib olib, inspektorlarni tasvirga olgan va ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan. Xodimlar tomonidan olib borilgan tushuntirish ishlaridan so'ng haydovchi sog'-salomat avtomashina tagidan chiqarib olingan. Hurmatli harakat ishtirokchilari, ijtimoiy tarmoqlarda muhokama bo'lishingizdan avval o'zingizning harakat ishtirokchisi sifatida huquq va majburiyatlaringiz bilan yaxshilab tanishib oling. Ushbu harakatlaringiz bilan javobgarlikdan qutulib qolmasligingizni eslatib, ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarishingizni so'raymiz. Joriy yilning o'tgan davrida eng ko'p sodir etilgan yo'l transport hodisasi turi qandayligini bilasizmi? Joriy yilning 4 oy davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining turlari bo'yicha tahlil qilinganda, umumiy sodir etilgan yo'l transport hodisalarining qariyb 51% yoki 1090-tasi piyodalar bilan bog'liq holda sodir etilganligi. Hududlar kesimida esa Toshkent shahrida 190-ta, Toshkent viloyatida 154-ta, Farg'onada 149-ta, Samarqandda 112-ta va Namangan viloyatida 101-tasi sodir etilib, ushbu hududlar yetakchilik qilayotganligi ko'rilmoqda. Piyodalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalari natijasida 902 nafar piyodalar turli xildagi tan jarohatlari olgan bo'lsa, 215 nafari afsuski halok bo'lgan. Birgina joriy yilning o'tgan davrida piyodalar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni sarhisob qiladigan bo'lsak,
122 ta transport, 72 ta piyodalar svetoforlari o'rnatildi. Maktablarning oldilariga 34 ta svetofor qurilmalari, 524 ta sun'iy notekisliklar o'rnatildi. 10727 ta yo'l belgilari, maktablar oldiga 640 ta tezlikni cheklovchi yo'l belgilari o'rnatildi. 21250 ta eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirildi. Shuningdek, maktablarda 535 ta yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinfxonalari, mahallada va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 620 ta yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchalari tashkil etildi. Piyodalarga qulayliklar yaratish bo'yicha 504 ta piyodalar o'tish joylari yangi tashkil etilgan bo'lsa, o'rganishlar natijasida xavfli deb topilgan 218 ta piyodalar o'tish joylari berkitildi. Bugungi kunda piyodalar o'zlari uchun ajratilgan maxsus joylar bo'lishiga qaramasdan, belgilanmagan joylardan yo'l kesib o'tish holatlariga chek qo'yish maqsadida aholi gavjum bo'lgan bozorlar, park va boshqa shu kabi 428 ta joylarga maxsus lentalar tortildi. Afsus, ushbu amalga oshirilayotgan ishlarga qaramasdan ayrim piyodalar ushbu lentalarni ham pisand qilmasdan harakatlanishda davom etayotganligi juda achinarli. Piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish yuzasidan o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlari davomida jami 19879 nafar piyodalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan bo'lsa, 11946 nafar haydovchilarga esa piyodalarga yo'l bermaganligi sababli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, tegishli choralar ko'rildi. Piyodalar va voyaga yetmaganlar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga qaramasdan, ular bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarga barham berilmayapti. Keling, ulardan ayrimlari bo'yicha ma'lumot bersak. 2023 yil 7 may kuni soat 11:10 Buxoro viloyati Vobkent tumani hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lining 240-kilometrida haydovchi Damas rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, oldinda yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 2007 yilda tug'ilgan piyoda bosh miya yopiq shikasti jarohatlanishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Joriy yilning 19-aprel kuni soat 18:00 Samarqand viloyati Samarqand tumani Shirinobod mahallasi hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lining 3-kilometrida haydovchi Hyundai Sonata rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, oldinda yo'lni ikkiga ajratib turuvchi BDO5 beton to'siqlari ustidan xatlab o'tib, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 54 yoshli piyoda bosh miya chap tepa sohasida gematoma tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Ko'rib turganingizdek, yuqoridagi har ikkala hodisada ham piyodalar voqea sodir bo'lgan joy yaqinida tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi bo'lsa-da, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tganligi natijasida o'zlari tan jarohatlari olishiga va haydovchining javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lmoqda. Joriy yilning 16 may kuni soat 13:10 Navoiy viloyati Nurota tumani hududidan o'tuvchi TOR-N 396 avtomobil yo'lining 14-kilometrida haydovchi VAZ-21011 rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, yo'l qatnov qismini kesib o'tish maqsadida yo'lning chap tomonidan o'ng tomoniga to'satdan yugurib chiqqan voyaga yetmagan 2014 yilda tug'ilgan 41 maktabning 2 sinf o'quvchisi voyaga yetmagan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada voyaga yetmagan piyoda olgan tan jarohati sababli kasalxonaga olib ketilayotganda vafot etgan. Joriy yilning 15 may kuni soat 7:40 Olmaliq shahar Tinchlik ko'chasi 21 umumta'lim maktabi qarshisida haydovchi Damas rusumli transport vositasini boshqarib ketayotib, oldinda tartibga solingan piyodalar o'tish joyida svetoforning qizil chirog'ida to'xtab turgan avtobusni chap tomonidagi ochiq bo'lgan yo'ldan harakatlanib, shu yerdan yo'lni kesib o'tayotgan 2 nafar maktab o'quvchilarini urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 2 nafar voyaga yetmagan piyodalar ushbu maktabning 7 sinf o'quvchilari tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Joriy yilning 1 may kuni soat 20:10 Qashqadaryo viloyati Qamash tumani Qo'ng'irot mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi TOR-K 294 avtomobil yo'lining 15-kilometrida haydovchi Nexia 2 rusumli avtomobilini orqaga boshqarib ketayotib, ortida turgan piyodani ko'rmasdan urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 56 yoshli piyoda shifoxonada vafot etgan. Ko'rib turganingizdek, piyodalar, ayniqsa voyaga yetmagan piyodalar bilan bog'liq holda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari oqibatida bir nechta fuqarolar tan jarohati olib, ayrimlari butun umr nogiron bo'lib qolayotgan bo'lsa, ming afsuski yana bir nechtasi hayotdan bevaqt ko'z yummoqda.
Hurmatli harakat ishtirokchilari, bizning yaqinlarimiz va ayniqsa bolajonlarimiz yo'llarda aksariyat hollarda piyoda sifatida harakatlanishadi. Ularni asrash uchun esa avvalo o'zingiz yuqoridagi holatni ko'rib, baho qilib xulosa qilishingiz zarur. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmas ekansiz, ko'ngilsiz holatlardan qutula olmaymiz. Shu sababli avtomobil yo'llarida bir-biringizni asrashga targ'ibot tadbirlarida birlashishga chaqiramiz. Bolalar hayotini asrash, ularga yo'l harakati qoidalarini, harakatlanish xavfsizligi asoslarini o'rgatish bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qiladi. Bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish, umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilari va maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari o'rtasida kompleks targ'ibot va tashviqot ishlarini tashkil etish hamda yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida yo'llarda, chorrahalarda va piyodalar o'tish joylarida bolalarga yo'llarda xavfsiz harakatlanish ko'nikmalarini hosil qilish maqsadida Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan bir qator tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Bu boradagi ishlar samaradorligini oshirish, shuningdek ilg'or rivojlangan davlatlar tajribalaridan kelib chiqib, bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish, serqatnov yo'llarda, chorrahalarda bolalar qatnovi ustidan nazoratni kuchaytirish, yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizliklarini ta'minlash maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktablari va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofidagi yo'llarda mavjud piyodalar o'tish joylariga yo'l yotiq chiziqlari chizilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlari bolalarga dastlab piyodalar o'tish joyiga kelgan vaqtda yo'lning chap tarafiga, keyin o'ng tarafiga qarashlari, tartibga solingan piyodalar o'tish joyidagi svetofor chirog'i piyodalar uchun yongandan so'ng, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida transport vositalarining to'liq to'xtaganligiga ishonch hosil qilishlari, qo'lini tepaga ko'tarib yana bir bor transport vositalarining to'xtaganligiga ishonch hosil qilib, piyodalar o'tish joyidan o'tishlari. Piyodalar o'tish joyidan o'tib bo'lgandan so'ng, avtomashinalarga qarab haydovchilarga milliy urf-odatlarimizdan kelib chiqib, minnatdorchilik bildirishlari o'rgatilmoqda. Hozirda mazkur amaliyot respublikamizning barcha hududlariga keng targ'ib qilinmoqda. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Buxoro viloyatida o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Avtomashinada trotuar, ya'ni fuqarolar o'tishligini ko'zlab qo'yganingiz uchun. Tushundingizmi qoidabuzar? Amaldagi yo'l harakati qoidasining 72-bandi nazarda tutilgan piyodalar uchun yo'lakchasi trotuarda qo'yishingiz mumkin emas transport vositangizni. Tushundingizmi? Rahmat, ko'zlaringiz bo'lsin. Ma'muriy javobgarlik kodeksining 284-chi moddasini tanishtiraman sizni. Protokoldan sizga bo'lgan ma'lumotlardan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga murojaat qilishingiz mumkin. Tarjimon advokat Ulug'bek Egasov, marhamat, salomat bo'ling. Rahmat. Shuning protokol hisoblanadi yo'q. Protokol qo'ygan esa sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Tushundingizmi? Qo'lbaringiz bo'lsin. Lekin bu trotuar deb hisoblanadi. Bu hammasi fuqarolar xavfsizligi uchun. Tushundingizmi? Tushundim. Harakat ishtirokchilari, yuqoridagilarga ko'ra yo'l harakati qoidalariga amal qilishingizni so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2023 yil 26 aprelda respublikaning turizm salohiyatini jadal rivojlantirish hamda mahalliy va xorijiy turistlar sonini
yanada oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 135-son qarori tasdiqlandi. Unga ko'ra 2023-yil 1-maydan boshlab yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilgan holda qamchiq davoni orqali yo'lovchilarni tashishda foydalaniladigan va haydovchidan tashqari 14 tagacha o'rindiqqa ega bo'lgan M2 toifadagi transport vositalariga Jizzax viloyatidagi davonlar hamda Bo'stonliq tumanining tog'li hududlarida tegishli toifadagi yo'llar orqali turistik avtobus va mikroavtobuslarga muntazam qatnovlarni amalga oshirishga quyidagi 7 talablar bajarilgandan so'ng ruxsat etiladi. 1-apreldan 1-noyabrga qadar bo'lgan davrda kunduzi, kunning yorug' vaqtida transport vositalari ishlab chiqarilganiga 3 yildan oshmagan, gaz balon uskunalari o'rnatilmagan, sekinlashtiruvchi uskunasi, tog' tormozi mavjud bo'lgan. Harakatni kuzatish navigatsiya qurilmasi va taxograf o'rnatilgan. Kamida 7 yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilarga avtomobil transportida yo'lovchilarni tashish faoliyati uchun litsenziya mavjud bo'lgan taqdirda qatnovni amalga oshirishga ruxsat beriladi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yuqorida keltirilgan talablar bajarilgandan so'ng Qamchiq davoni, Jizzax viloyatidagi davonlar hamda Bo'stonliq tumanining tog'li hududlarida transport vositalariga yo'lovchilar bilan harakatlanishga ruxsat berilishini ma'lum qilamiz. Bundan tashqari yangi yo'nalishlarni tashkil etish, ochish qonunchilik hujjatlarida O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan amalga oshirilishini eslatib o'tamiz. Endi esa sizlarga qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra dislokatsiya bo'yicha ma'lumot beramiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 1-dekabrdagi 975-son qarori bilan tasdiqlangan yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanishi tartibi to'g'risidagi nizomning 18-bandida yo'l harakati qatnashchilarining yo'l patrul xizmati xodimlari bilan o'zaro munosabatlardagi huquqlari belgilangan. 18-bandning 12-xatboshida yo'l harakati qatnashchilari o'zi to'xtatilgan hududda yo'l patrul xizmati xodimi xizmat olib borishi mumkinligi haqidagi dislokatsiya ko'chirmasi bilan shu joyning o'zida tanishishi yoki maxsus tadbirlar o'tkazilayotganligi haqida markaziy axborot dispetcherlik xizmati axborot dispetcherlik xizmatidan ma'lumot olish huquqi belgilangan edi. Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 12-apreldagi yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirishlar va qo'shimchalar kiritish haqidagi 173-son qarori bilan mazkur nizomga o'zgartirishlar kiritilgan bo'lib, 18-bandning 12-xatboshidagi norma, ya'ni o'zi to'xtatilgan hududda yo'l patrul xizmati xodimi xizmat olib borishi mumkinligi haqidagi dislokatsiya ko'chirmasi bilan shu joyning o'zida tanishishi yoki maxsus tadbirlar o'tkazilayotganligi haqida Markaziy axborot dispetcherlik xizmati axborot dispetcherlik xizmatidan ma'lumot olish so'zlari chiqarib tashlanganligini eslatib o'tamiz. Ko'rsatuv yakunida hafta davomida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilib, qoidabuzarlik sodir etmagan harakat ishtirokchilariga minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatib boring, sohaga oid so'nggi ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Shuni unutmangki, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda. Hafta davomida a'lo kayfiyat va xavfsiz va ravon yo'llar sizlarga hamroh bo'lsin.